Aynan oxirgi kunlarda shu retsept juda ham trendga aylandi. Mini napoleonchalar. Buni xamiriga va kremi ichidan oqib ketmasligiga qiziqayotganlar juda ham ko'p. Videoni o'tkazib yubormasdan yurakchani bosib qo'yib, oxirigacha ko'rsangiz, hammasini to'liq tushuntirganman. Idishga muzdek suv, muzdek tuxum, уксус va tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi bizaga Agro Brown sariyog'lari kerak bo'ladi. Haqiqiy og'izda eriydigan kumir-kumir bo'lib chiqadi. Un solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Ustidan suyuq massalarimizni solib, qo'lga yopishmaydigan xamir qorib olamiz. Xamirni teng bo'lamiz va biroz tindirgach, xuddi shunaqa ko'rinishda ochib, konvert qilib, 15 minut xona haroratida tindirib olamiz. Keyin esa list o'lchamida, ya'ni 30 ga 40 kattalikda ochib, lentaliga bo'lib olamiz. Agar sizda tayyor qolip bo'lmasa, menga o'xshab folgada shunaqa qolib tayyorlab olsangiz bo'ladi. Endi tayyor folgaga xamirni xuddi shunaqa ko'rinishda o'rab chiqamiz. 180 gradusda 20-25 minut davomida pishib chiqadi. 100% sovigandan keyin folgasidan chiqarmasangiz, bo'lmasam bo'linib ketadi. Kremi uchun bizga yana Agro Bravo sariyog'lari kerak bo'ladi. 100% xona haroratida erigan bo'lishi kerak. Сахарный pudra bilan yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Ustidan сгущённое молоко solamiz. Quyilgach, ustidan muzdek qaymoq qo'shamiz. 2-3 minut davomida ko'pirtirasiz, qarabsizki, quyuqqina krem tayyor bo'ladi. Endi esa ichini krem bilan to'ldirib, ustiga krem surib, 5-6 donasini shunaqa maydalab tayyorlab qo'yamiz va ustiga urvog'ini qo'l yordamida sepamiz yoki yaxshilab ichiga solib aylantirib chiqamiz, xuddi ko'rsatganimdek qilib. Yarim bir soatga холодильник ka qo'yib, keyin yesangiz, tam og'izda eriydigan shunaqangi zo'r bo'lib chiqadi.